2026-yilda trendga aylangan press podborchigimiz akalar. Zoomlion EF22.0 press podborchigi. Xudo xolisa sotuvda mavjud. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mana apparatini ko'ringlar buni bitta. Germanskiy apparat bo'ladi akalar. Apparatga garantiyalari bor. Hozirgacha 4 yil 3 yil oldin sotib olgan akalarimiz, klientlarimiz bor. Haligacha ishlab turibdi. Apparatda hech qanaqa muammosi chiqmagan. Boylashlari zo'r. Press o'lchamlari klass Markant 55 tiki bilan bir xil bo'ladi akalar. Bunda ham mana bu ip turadigan joylari, jatkasi 220 bo'ladi akalar. Bog'ni ichiga eng qulay press podborchik xuddi mana shu bo'ladi akalar. Hozircha bemalol bizga murojaat qilaverasizlar mana. Birkasini ham ko'rsatib ketay. 2026-yil masla akalar. Xudo xolisa bemalol pastdagi telefon raqamli aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Sotuvda mana ikkita turibdi. Xudo xolisa bu bittasiga dokument tayyorlayapmiz, bitta donasi turibdi. Bemalol pastdagi telefon raqamli aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Narxlarni aytib o'tdik. Lizingda ham bemalol qilib bera olamiz akalar.